yursun. Mahluk endi Andijonda. Aziz yurtdoshlar, bu videoda albatta to'liq ko'rsangiz, hammasini tushunib, bilib olasiz. Kim, nima, qachon, qayerda va nimaga hammasini bu video davomida o'rganib olasiz. Agar O'zbekiston, Andijonda yosh bolalar bo'lsa, bolalarga ehtiyot bo'ling. Hayvonlar bo'lsa, hayvonlarga ehtiyot bo'ling. Bu choko kabra emas. Bu bir mahluk. Hozir to'liq bilib olasiz. Aziz yurtdoshlar, sizlarga yagona iltimosim boshqa insonlar, boshqa ota-onalar bu videoni ko'rib, xabar topish uchun sizdan atiga bir dona like iltimos qilaman. Kimda-kim bu videoga o'z hissasini qo'shib, tarqalishiga bilsin deb yordam bergan bo'lsa, ya'ni bu videoga like bosgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin. Qilgan kichkina ehsonini Alloh ham o'z dargohida qabul qilsin. Videoni boshlaymiz, marhamat. Qisqacha reklama uchun uzr so'raymiz, chunki yeb qo'yganmiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar, rezultat bo'lgan insonlar o'zimning o'rtog'im hamda o'zimning jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim, natijani o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Semirtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vez oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklarga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavga qilib yetkazib berishadi. Deyarli gapirmayman, juda ham kam gapiraman, sababi sizlarga bir voqea bor. Andijonda, o'sha mahluq Andijonda deb nomlangan, o'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Bu videoda qilishimdan asosiy maqsad ogohlantirma. Iloji boricha agar siz chet elda bo'lsangiz, O'zbekistondagi o'sha hovlida yashaydiganlar asosan, yosh bolalaringiz bo'lsa ogohlantiringlar, hayvoninglar bo'lsa hayvonga ham ogohlantirib qo'yinglar, sababi bu masala, bu muammo jiddiylashib bormoqda. Bilmadim, hamma har xil fikrda, kimdir odam deyapti, kimdir hayvon deyapti, kimdir yana bir narsa deyapti, kim bo'lsa ham, nima bo'lsa ham, baba ehtiyot bo'lorish kerak. U bo'lgandan keyin, ha bu manaqa ekanda, baba ehtiyot bo'lib qo'yolmabsiz deyishdi kirasimiz. O'shaning uchun hozirdan ehtiyotkorligingizni oling, ertaga sizga muammo bo'lmasa. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bitta iltimoschim bor. Bu kanal bilasizlar, sizlar uchun xizmat qiladi va sizlar uchun ochilgan. Pastda obuna tugmasi bor, ko'pchilik esidan chiqarib qo'ydi bu narsani. O'shani bosib obuna bo'lib qo'yishlarni iltimos qilaman. Zero bu faqatgina iltimos. Undan tashqari men 18 plus videolar, jiddiy muhokamalar, qisqa-qisqa yangilik xabarlarni Telegram kanalimda qo'yib boryapman. O'sha yerga o'tib obuna bo'lishligingiz mumkin. Telegram kanalni kommentariyadan topinglar, silkasini yozib qo'yganman. Bemalol o'sha yerda obuna bo'lib qo'yinglar. Agar joningizga tegsa, siqib qo'ysa, zeriktirsa, shuni bezuv qilib qo'yinglar, tursin. Sababi kanal sizlar uchun xizmat qiladi va aniq aytaman, bu kanaldan faqatgina foydali narsa olasizlar. O'shaning uchun iltimos, o'tib obuna bo'lib, bichigida tursin, sizlarga zarari kelmaydi. Demak, aziz yurtdoshlar, obuna bo'lgan bo'lsangizlar, like bosgan bo'lsangizlar, men mavzuni boshlayman, marhamat. Aka assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Aka siz Andijondan bezovta qilyapti. Aka kecha kuni video qo'yibdiz ekanu qora mahluq jinli haqida deb. Ashna haqida gapirmoqchi edim aka. Men hamma jinniga chiqarib qo'yatuvdi. Ya siz chiqib qoldingiz, qo'yib qoldingiz videoyingizni ko'rib xursand bo'lib ketdim lekin aka. Kecha kuni uyda o'tiruvdim. Uyda o'tirsam bitta qop qora narsa shuni tomdan sakirab aka, shunaqa sakiradi endi. Qo'y orasida birinchi parvo qilmadim, misha shekilli dedi. Ya katta misha shekilli, yovvoy misha shekilli, o'g'ri mishalar bo'ladi, qora. Aynaqa shekilli deb o'tirardim aka. Keyin ertasi kuni yana o'tta shu ahvol bo'ldi aka. Shuni tomdan bu tomdan qo'shni tomiga shuni sakarab o'tib ketdi aka. Keyin bilatay dedim, bu misha nima ekan bu deb o'tirdim, hayron bo'lib o'tursam keyin bir tanasi top etib tushdi-da aka yonimga. Qo'qib ketdim. Shuna tushuvdi aka, qop-qora junli bir narsa-da aka. Ko'zlari qip-qizil yonyapti aka. Keyin la ilaha illalloh, bismillahir rohmanir rohim deb aka ko'zim makkam yumib oldim lekin. Qo'qqanimdan-da. Qo'qqandan sekin ko'zimni ochsam aka yo'g'ib qopdi haligi. Tavba qildim, bismillahir rohmanir rohim, xudoim deb turib ko'chaga chiqdim aka, ko'chaga chiqib o'tirdim, qo'rqib oyoq qo'lim qaltirab o'tirdim. O'tirsam oshnalarim kelib qoldi. Oynalarim kelib, "Nima qilib o'tiribsan, qaltirandicha ranging oqarib ketdi" dedi. "Ma'lum dedim, bir narsa turibdi uyning ichida. Qop-qora mahluq desam, jinnimisan deyishdi menga. Jinniga chiqarishib, sen toming ketib qopti o'zi. Jinni qopsan, sen o'zingni o'qitib ol" deyishdi. Ko'zim ko'rin shekilli dedim-da, keyin ya bo'pti, endi ko'zim ko'rin shekilli xolos dedim. Keyin aka ishimni qilib,
ekatlarim yer, ko'katlarim yer, qara, ekinlarim yer, qara, sug'arib, yerini taylanib, chopib o'tirsam, aka oshxonamizga shuni qoranasi yana yugurib kirib ketdi-da. O'tirardim, aka shetdan, qimillamadi, o'tirardim. Keyin yonimda ketmon bor, aka ketmon oldim, sekin olib turib oshxonaga. Oshxonadan chiqsa uraman dedim-da, ketmonni olgunimcha aka ketmonni olib aka şunu yugurishim bilaman aka fuk dedi bir tirg'ida aka baqirib oldim aka voyda deb bir de baqirdim aka ammo yugurib chiqdilar qo'shnilarim nima bo'lyapti tinchlikmi deb yugurib chiqdi mana da qora narsa yugurib o'tib ketdi dedim desam men seni ko'zing ko'rinyapti shekilli bir haftadan men ahna deb odamni jinni qilib o'ynayapsan sen naqa narsa yo'q bo'lmaydi unaqa narsalar deyishib hamma jinniga chiqarib yubordi ekan siz videongizni ko'rib qoldim aka videosu görgenden ki hursan bulup ake cinlemez miyim cinlemez ekenmen dedim özüm gözüm hursan bulup ben ispatla beri edip durup ake telefon kullanmadım sizge numarayı toplamadım maşin Galatasaray'dan Jonete dedim telegramımızı zor galattan topup ake Instagram'dan telegramımıza kirip YouTube'lardan kirip ake taşa yapma maşin Galatasaray'da ake mehner sana ana akı beri ake ben cinlemez miyim ispat kılayla ake iltima sorma sizge Mamajon aka. Ali tomlarga chiqyapman aka, ash narsani topaman deb. Tomga chiqyapman aka, ni qarayapman deb, tomlarda g'alati-g'alati narsalar, pochalar, tishlangan nonlar bor aka, pochalar bor. Yana nimalar bor deb? Sabzilar, piyozlar, ali xom, ali pishmagan guruchlar bo'ladi, ahnaqalar, guruchlar, makkalar yotibdi-da. Bunu kim yap çıktı ki neydi de tursam dedi cünla var la kapkara kapkara cünla var akem diye tam diye akem diye uttu Michelle joy kovala diyor itla Michelle de joy kovaladı uttu hani kadar joy kovalıp akem aşette yatıp tıkayma bilmiyim ben ne malardır kliyatı da akem aşette ki mehner sana akem ke aka Namanganda chiqibdi dedi. Namanganda ham bor ekan dedi. Namangandagini ana qilib turib. Namanganda ham bor ekan aka dedi. Namanganga ham Namangandagi bar YouTube kanallar, YouTube'larni ko'rib, aka mana shu narsani keyin siz video chiqqandan keyin ana qildim. Aka sizga yozyapman. Aka mana shu narsani ana qilib bering aka men ham jinni deb o'ylashyapmiz. Mal anakan aptık vereyim menge maşına temanı aki cinli değişmezsen hiç ki ancan neyen borakken anakan akadır sizay ben işen attı aki babram anakan sizu ne deydi blogger sizu aki iltimas ama ama cinli deyip çıkar vali yaptı ben ama cinliye çıkarış vali yaptı da aki men içi aşı kora cünlüyü mahluk da aki anakı vereyim Ajurdo Aziz yurtdoshlar, mana o'zingizlar eshitdinglar, o'zingizlar ko'rdinglar, o'zingizlar bildinglar. Men aytdim, boshqa videolarimda ham aytganman, ha, men unaqa javonaqa hali ishonib olmayman, chunki men realist insonman. No, baribir ehtiyot bo'lish kerak, ishonmayman deganda bu ehtiyot bo'lmaslikka bir qanot degan emas. Men ming ishonmasam ham, no, baribir ham ehtiyot bo'laman. Sababi zamon talabi dedi-yu. Aziz vatandoshlar, video shu yergacha edi. O'ylaymanki, xavfsiz ma'lumot sizlarga kerakli ma'lumot berdim degan umiddaman. Agar unaqa ma'lumot bermagan bo'lsam Min bor uzr. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar, o'zingizlarga ehtiyot qilinglar. Rahmat.